GM narxi o'zgarganidan keyin O'zbekiston temir yo'llarini 15% narxlarini qimmatlashtirgandan keyin plus imtihondan chiqqan ma'lumotlardan keyin havoni sal hidi o'zgarib ketdi. Shuning uchun foydalandim shu havoni o'zgartiradigandan, yaxshilaydigandan. Umuman bugungi mavzumiz imtihonlar mavzusi. Ya'ni bugun birinchi imtihonlar bo'lib o'tdi, ikkita smenasi bo'lib o'tdi. Undan keyin rasmda chiqishni boshladi. Rasmda ham juda ham qiziqarli. Buni hamma ko'rdi, trollizda ko'rishdi, boshqa joyda ko'rishdi. Ya'ni ko'rpachani ustida olingan savollar varaqasi. Endi ko'rpacha sport zalda bo'lmasligi aniq. Bu farosatli inson aynan uyga chiqib ketganini ko'rsatish uchun ham ko'rpachani ustida rasmga olgan. Okey, gap yo'q. Demak, buni chiqarish ilojini topishdi. Endi boshqa tarafdan qaraydigan bo'lsak, hamma odamlar, hamma abituriyentlar kameradan qo'rqib burchakka kamera qo'yilgan bo'lsa, hamma shu burchakdan uzoqroqda zid joylashib olib imtihonga kirishgan abituriyentlar. Okey, bu ham qiziqarli. Nimaga bekinishgan? Balki bekingan odamlardan qandaydir telefonda gaplashish yoki boshqa imkoniyatlardan foydalanish imkoniyati bo'lgandir. Keling, shetda lirikchi pauza. Men ertalab prямой efirdan chiqib shunaq ko'chaga chiqsam, qandaydir bir o'ziga ishonchi past, qo'rqib turgan, o'zimiz qo'ygan abituriyentlar yuribdi. Nimaga? Sababi o'tgan yil chiqsa chiqmasa ikki variantdan foydalanish mumkin edi. O'tgan yil qanaqadir qilib, bilmayman, qayoqda olib kirishardi, lekin telefon olib kirishardi. Qanaq qildi. Keyin parvozini olib kirsa bo'lardi, ya'ni parvozini yetaklab kiradi, u maza qilib, qo'y sanab o'tiradi, 1000 ta qo'y, 2000 ta qo'ydi, bu variantini yechib beradi, shu bilan o'qishga kirib ketadi. Eng hozirgi kunda ham aktual, o'tgan yil ham bo'lgan narsa. Bu bashara o'xshash inson topiladi, make-up qilinib, qanaqadir pudra-mudra bir balo vizajistlar ishlaydi, shu bilan o'rniga o'rin boshqa odam kirib, yechib chiqadi. Bu yil ham shu narsa ishlayaptimi yo'qmi, to'g'risi bilmayman, sizlarni fikringizga qiziqaman. Ya'ni tasavvur qilamiz, qo'shnimiz Abduhoshim akani jiyani o'qishga kirish kerak bo'lib qolsa, sizga yordam bilan murojaat qilsa, ya'ni qanaqa qilib o'g'limni levi yo'ldan o'qishga olib kirsam bo'ladi desa, qanaqa maslahat bergan bo'lardiz? Va hali ham iloji bormi? Nima deysiz? Svet o'chirib qo'ysa bo'ladi. Samarqandda balki shunaqa qilishgandir. Ya'ni kameralar nimagadir imtihon jarayonini ko'rsatmadi. Bilmadim, nima qilishdi? Mani miyamga nimagadir Iordaniya O'zbekiston o'yini keldi, futbol. Ya'ni shunda ham svet o'chib qolgan edi. Bu yaxshilikka bo'lmagan har holda. Va eng qiziqarli tarafi bu yil kameralar bo'ladi. 1400 kamera. Alohida tizim bo'ladi. Serverlar bo'ladi. Bilmayman, 18 ming terabaytmi xotirali. Bundan tashqari DTM telekanalga o'xshab, UzDigitalda o'zini kanalini ochib, o'sha yerdan ko'rsatib turadi deyishdi. Lekin agar qop-qora ekran bo'lib tursa, biz qanaqa qilib abituriyent yechyaptimi, telefonda gaplashyaptimi, aniqlab olishimiz mumkin. Ya'ni aytmaganiga turli xil rasmlar chiqib ketdi. Vroje bi abituriyent telefonda gaplashayotganga o'xshash holatda o'tiribdi. Ya'ni qanaqa qilib imkonini qilishdi. Va bu yil 2018-yilda birinchi marta shunaqa sport zallarida, savdo ko'rgazma zallarida o'tkazilayotgan imtihonlar o'zini oqlaydimi? Va sizlar yanada adolatli bo'lish uchun nimalarni maslahat bergan bo'lardi? Va sizlar abituriyent sifatida o'qishga kirganda qanaqa aylanma yo'llardan foydalangansiz? Pasport kopiyani izohlarda qoldirsanglar, biz undan umuman foydalanmaymiz, umuman sotmaymiz. Men shaxsan juda ham qiziqqanim, bitta bola katta o'sha payt eski telefonini ishtonidan olib, iltimos internetdan foydalanib bering degan. Xuddiki men unga do'stman. Abituriyentga do'st bo'lish juda ham qiyin. Yana bir o'tgan yildan farqi bu javoblarni kelishi, ya'ni SMS qanaqadir saytlardan juda tez ertasi kunning o'zida bilsa bo'ladi, lekin o'rtalarimiz aytyapti, agar ilojini qilsak, bugun ham bilib bera olamiz deb. Ya'ni shu darajada rivojlanib ketdi. Sizlarni fikringlar, balki o'sha romantikki 18 kun kutganimiz yaxshidir, lekin odam sog'inadi shu devorga yopishtirib, o'zimizni qidirib, o'g'il chiqdi, dada o'qishga kirdim desa, dadasi ham bundoq qilib turib, 20 ming bergandan keyin kirasan deb padaringga nimalar deb turgani ham bir qiziqarli. Bu yil unaqa yopishtirish bo'lmaydi, hamma narsa telefonda, internetda ko'rib, tekshirib talaba bo'lgan bo'lmaganini bilsa bo'ladi. Faqat bu uchun adashmasam faqatgina balli ma'lumot sifatida beriladi. Balliga qarab turib o'zi keyin bilib oladi, o'qishga kirdimi, kirmadimi. Misol uchun 190 ball bilan uncha-muncha o'qishga kirsa bo'ladi, to'g'rimi? 190 ball barcha yig'sa bo'ladimi? Bu yil sababi savollar 30-tadan bo'lgan va yaqinda Davlat test markazi matbuot kotibi bilan gaplashganimda savollar oson bo'ldi degan, lekin
savollarni internetdan ko'rdik. O'sha rasmga tushirilgan namunalardan savollar u qadar oson emas hali. Bu uchun albatta tarixni ko'rish kerak yana bir ikki marta. Umuman sizlarning fikrlaringiz menga qiziq. Shu sababli Hasanboy bilan hozir biz video olyapmiz. Ya'ni qanaqa aylanma yo'llarni sizlar bilasizlar? Plus qanaqa aylanma yo'llardan hozirgi sharoitda, hozirgi shuncha nazorat bilan sharoitda foydalanish mumkin? Umuman adolatli bo'lish uchun siz nimani taklif qilgan bo'lardingiz? Sababi bizning ham imkoniyatimiz bor. Aynan mana shu usullarni bizga maslahat berishingiz mumkin. Davlat test markaziga yoki vazirliklarga, kerakli tashkilotlarga bemalol murojaat qila olamiz. Sababi intervyuni juda ham ko'pchilik biladi. Do'stlarimiz, sizlardan takliflarni, hamma ijobiy fikrlarni kutib qolamiz. Pasport kopiya kerak emas va siz qanaqa yo'ldan foydalanganingiz, familiya ismingiz shart emas. Asosiy bitirib olgan bo'lsangiz bo'ldi, o'qib yurganlarga omad, bitirib olinglar. Asosiy yuzdan qiynalmasa bo'ldi, ko'rishguncha. Intava tomosha qilishda davom eting, qiziqarli videolar ko'p bo'ladi.